Yangi televizor kerakmi? Ha? Men sizga. Tinchlikmi? Kimsan sizlar? Ramazonda milliy koladan hadya sizga. Baraka toping. Ayolim yaqinda banizdan olib chiquvdim. Yaxshi bo'libdi, ko'rib yotar ekan. Sizga telefon kerakmi? Yangi telefon. Rostdanmi? Men telefonim yo'q. Telefoningiz yo'qmi? Ololmayman. Hozir Allohga iltijo qilib. Rostdan. Ochib ko'ring ichini. Ko'rdingiz, telefon ushlamaganligim shu yerdan ham bilinib turibdi. Ochib bering. Demak, sovg'a sizga. Rostdan? Nega? Mana shu milliy koladan hadya. Rahmat. Yangi telefon kerakmi? Mayli. Men senga yangi telefon. Rahmat, amaki. Rahmat. Yangi televizor kerakmi? Pulim yo'q, olishga bo'ladi. Mana sizga yangi televizor. Sababi nima endi, bolalarim? Ramazonga hadya. Topgan tukkanlaringni hammasiga javob baraka bersin. Hamma sizga. Rahmat. Hamma sizga. Rahmat.